Ko'zimdan uyqularim qochdi. Xiyonat ko'zlarimni ochdi. Sezmadim bu yolg'on qarashni. Kechirmasman bu bag'ri toshni. Ko'zimdan uyqularim qochdi. Kredit ko'zlarimni ochdi. Sezmadim bu yolg'on qarashni. Kechirmasman bu bag'ri toshni. Manga yor etdi xiyonat. Bo'ldi, Qilaman. bo'ldi. Tushamiz, bo'ldi. To'xtab qo'ying. Nega? Tushib qolamiz aka, bo'ldi. Yo'q, bolalar, bu eshitdinglar. Birgina sening omadsiz kunlaring cho'zilib. Bo'ldi, endi 3 million berdim deb endi unchalik ko'rmang, joniga to'xtab qo'yib tushib qolamiz. O'zinglar aytaman, eshitaman dedinglarmi? Bo'ldi-da, shu yergacha. Eshitasizlar endi, aytaman, yo'q, iloji yo'q. Eshitasizlar. 3 million berdimi?